Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لره قرآن كريم شهيد لره الله سبحانه وتعالى مرحمة بلن اتكن درس لرمزد قرآن ترتيل درس لجنين 25 درسنا ارغنب اتديك. Darsliklar mana shulardan iborat edi. Qo'llanmaga qo'shimcha sifatida iymon kalimalari va ayrim qisqa suralarni ilova qilingan. Endi qo'llanmadagi mana shu kalima va Qur'oni Karim suralarini o'rganishga o'tamiz. Qo'llanmaning ikkinchi bosqichida yana o'qish qoidalari va tajvid qoidalari haqida suhbatlashamiz. Hozircha namoz boshlash umidida turgan kishilar va mana shu tezroq ibodatga kirishlari umidida turgan odam kishilarimizni, muxlislarimizni inobatga olib, hozir iymon kalimalari va ayrim suralarni, namozli suralarni o'rganib o'tamiz. So'ng inshaalloh qo'llanmaning ikkinchi bosqichini o'zlashtirishga kirishamiz. Iymon kalimalari mana muallim musoning kitobida ham berilgan. Bu kalimalar nihoyatda ahamiyatli bo'lgan edi. Har bir musulmon kishi, musulmon farzandi bu kalimalarni bilishi lozim bo'lganidan aynan mana shu boshlang'ich kitobiga, boshlang'ich ta'lim kitobiga kiritilgan. Bu kalimalar mu'min musulmon bandaning e'tiqodi, tushunchasi, uning dunyo va oxirat haqidagi tasavvurlarini asoslab beruvchi va bu dunyoyu oxirat saodatiga yetaklovchi kalimalar hisoblanadi. Bularning barchasi Qur'oni Karim oyatlari, hadis shariflar asosida tuzilgan va lekin bu yerda unday ilmiy asoslariga o'tilmaydi. Biz qo'ldan kelgancha qisqacha ayrim kalimalarni izohlab qo'yishga harakat qilamiz. Muhimi asosiysi bu kalimalarni arabcha matni va tarjimasi bilan to'liq o'rganamiz va mana shu tarzda yodlab olishimiz, farzandlarimizga yodlatishimiz lozim. Yaqin o'tmishimizdagi ajdodlarimiz mana Naqshbandiy tariqatiga inobat qilgan kishilar bu iymon kalimalarini har kuni bomdod namozidan so'ng o'qishni o'zlariga vazifa qilib olishgan edi. Ayrim masjidlarda o'qilardi ham. Buning ahamiyati kattaligidan mana shu vazifani o'zlariga lozim tutishgan. Biz esa bularni o'rganib o'zimiz uyda vazifa qilib olishni odat qilishimiz va doimo mana shu kalimalarni yodda tutishimiz lozim. Kalimatul iymon, ya'ni iymon kalimalari. Birinchi kalima al kalimatu tayyiba, ya'ni kalimai tayyiba. Tayyiba degani eng pok, eng toza, eng go'zal degan ma'nolarni anglatadi. Haqiqatan bu kalima dunyodagi eng pok kalima, eng haqiqat bo'lgan kalima, eng ulug' kalima hisoblanadi. Kalima quyidagicha: La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Ushbu kalima islomning asosi hisoblanadi. Iymonning ayni o'zi hisoblanadi. Ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q. Iloh deb ibodatga sazovor ma'budga aytiladi. Ya'ni Allohdan o'zga ibodat qilishga loyiq hech bir borliq yo'q. Yolg'iz Alloh ibodatga loyiq. Va Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning rasuli, elchisi hisoblanadilar. Ikkinchi kalima
Kalimatu shahada. Shahodat kalimasi. Bu kalima ham oldingi kalima-i tayyibaning mazmunini ta'kidlaydi. Faqat bu kalimada ana o'sha haqiqatga guvohlik berish mazmuni ustuvor qo'yilgan. Kalima quyidagicha o'qiladi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Yana qaytarib o'qishimiz mumkin bu kalimani. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. To'xtashda garchi Qur'on oyatlari bo'lmasa ham odatda arab tili iste'molida ham bor. Albatta oxirgi harfni sokin qilib to'xtash qulay. Mana shu qoidaga muvofiq to'xtalaveradi. Va rasuluhu deb aytilsa ham xato bo'lmaydi. Lekin va rasuluh deb to'xtash demak kengroq yoyilgan va qulay hisoblanadi. Kalimaning ma'nosi quyidagicha. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga hamda Muhammad Allohning bandasi va rasuli ekaniga guvohlik beraman. Bu kalima ham nihoyatda ulug' kalima va bizning iymonimiz mana shu. E'tiqodimiz mana shunga asoslangan. 3-chi kalima. Kalimatu tauhid. Tauhid ya'ni Allohning yagonaligiga iqror bo'lish kalimasi degan ma'noni anglatadi. Bu kalimaning fazilati juda ham ko'p. Ushbu kalimani har kuni masalan 10 ta o'qib yurgan kishiga insu jinni zarari tegmaydi degan ma'noda hadislar va tajribadan o'tgan asarlar mavjud. Ana o'sha ma'noda bu kalimani yodlab olishimiz va o'qib yurishimiz juda ham ulug' bo'ladi. Tahoratdan so'ng ham mana shu kalimani o'qish sunnat hisoblanadi. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut bi yadihi al-khayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kalimani qaytadan takrorlaylik, vasl qilib o'qiymiz bu safar. Bu ham biz uchun tajriba va kimlargadir mana shu qulay bo'lishi mumkin. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihil khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kalimaning ma'nosi: yagona Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman. Uning sherigi yo'q. Mulk yolg'iz unikidir. Hamd ham unga xos. U tiriltiradi va o'ldiradi. O'zi esa tirikdir, o'lmaydi. Yaxshilik uning qo'lidadir va u hamma narsaga qodirdir. Ushbu kalimada juda ulug' ma'nolar ta'kidlangan. Ushbu ma'nolar mu'min kishining e'tiqodi, iymonining asosi hisoblanadi. Allohdan o'zga iloh yo'q. Uning sherigi yo'q. Islomning eng katta shiori shu. Allohning sherigi yo'q. Biror bir holatda sherigi yo'q, biror bir sifatda, biror bir jihatda Allohning sherigi o'xshashi yo'q. U yagona yolg'iz, hech narsaga o'xshamaydi, hech narsa unga o'xshamaydi. Mulk unikidir. Mulk deb tarjima qilgan so'zimiz umumiyroq bo'lib,
ham moliklikni ham podshohlikni anglatadi. Ya'ni podshohlik Allohga xos. Tugal podshohlik, haqiqiy podshohlik Allohnikidir. Boshqalarning podshohligi Allohning podshohligi ostida berilgan ba'zi bir imkoniyat hisoblanadi. Mu'min kishining e'tiqodi mana shunday bo'ladi. Hamd ham unga xos, hamd ham Allohga xos. Hamma hamd Allohga qaytadi. Hamma maqtov Allohga qaytadi. Nega? Chunki barcha narsani, borliqni, butun mavjudotni yaratgan, uni go'zal qilgan ham, uni insonni zavqini keltiradigan, insonning maqtovini talab qiladigan, taqozo qiladigan qilgan ham, hammasini qilgan Allohning o'zi. Uni maqtasangiz ham, buni maqtasangiz ham borib Allohga qaytadi. Shuning uchun hamd unga xos. To'liq tugal hamd Allohgagina xos. Boshqalarga berilgan maqtov esa nisbiy va ramziy hisoblanadi. Alloh tiriltiradi va o'ldiradi. O'zi esa tirikdir, o'lmaydi. Alloh hech qachon o'lmaydi. Doimo tirik. Uning ibtidosi ham, intihosi ham yo'q. Lekin u tiriltiradi va o'ldiradi. Ya'ni Allohdan o'zga hamma jonzot o'lishi bor va tirilishi ham bor. Yaxshilik uning qo'lidadir. Barcha yaxshilik, barcha narsa Allohning qo'lida. Lekin odob yuzasidan faqat yaxshilik zikr qilinadi, ya'ni yaxshilik uning qo'lida. Aslida yomonlikni tasarrufi ham uning qo'lida. Ya'ni biror bir joyda yomonlik bo'lishi Allohning iznidan, irodasidan tashqari bo'lmaydi albatta. Lekin odob yuzasidan faqat yaxshilik zikr qilinadi, chunki Alloh yomonlikni istamagan, rozi bo'lmagan holatda joriy bo'lishini iroda qiladi va mana shunga yo'l qo'yib beradi. Bu ham Allohning hikmatidan hisoblanadi. U hamma narsaga qodirdir. Alloh qodir bo'lmagan ish yo'q. Alloh barcha narsaga qodirdir. 4-chi kalima. Kalimatu raddil kufr, ya'ni kufrni rad etish kalimasi. Ulamolarimiz aytadilar, asarlarda bor, hadislarda ham mana shu mazmun bor. Ushbu kalimani har kuni o'qib yurgan kishi iymon zavolidan omonda bo'ladi. Shuning uchun ushbu kalimani o'qib yurish kerak, xususan qalbga shubha kelganda. Biror bir iymonga shubha, shak shubha aralashish ehtimoli, xavfi tug'ilganda mana shu kalimani takrorlash lozim. Inshaalloh ana shunda shaytonning vasvasasi daf bo'ladi. Kalima quyidagicha: Allohumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Kalimani qaytaramiz. Allohumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu innaka anta 'allamul ghuyub. Allohum, bilib turib senga biror narsani sherik qilishdan o'zingdan panoh so'rayman. Bilmaydiganlarim xususida meni mag'firat etishingni so'rayman. Albatta sen g'ayblarni da bilguvchi zotsan. Allohdan, demak, bilib turib Allohga biror narsani sherik keltirish, qalbga biror shubha tushishidan o'zidan panoh so'rayapmiz. U zotning o'zidan yana mag'firat so'rayapmizki, biz bilmay qolgan, biz tasarruf qila olmagan holatda kelgan vasvasalar uchun Alloh o'zing bizni mag'firat qilgin deb Allohdan mag'firat so'ralyapti. Bu ham juda ulug' duo. Albatta sen g'ayblarni da biluvchi zotsan, ya'ni Alloh g'ayblarni da biladi. G'ayb bilan shahodat olami bu ikki xil olam hisoblanadi. Shahodat olami deb
qo'l bilan ushlab, ko'z bilan ko'rish, hidini bilish, ta'mini bilish mumkin bo'lgan olam bu shahodat olami bo'ladi. Ya'ni his a'zolari bilan tuyish mumkin bo'lgan, aniqlash mumkin bo'lgan narsalar shahodat olamiga tegishli hisoblanadi. Buning ziddi bo'lgan, his a'zolari bilan bilish mumkin bo'lmagan olamga tegishli narsalar, borliqlar bular g'ayb olami hisoblanadi. Alloh g'ayb olamlarni biladi. Shu bilan birga g'ayb olami deganda kelajak ham nazarda tutiladi. Alloh kelajakni ham oxirigacha biluvchi zot. Bu Alloh subhanahu va taoloning ilohligiga xos sifatlardan hisoblanadi. 5-chi kalima kalimatul istig'far deb ataladi. Ya'ni istig'for, mag'firat so'rash kalimasi. Mag'firat so'rash so'zi Allohdan kechirim so'rash bilan birga iltifot ham bo'lishini so'rash mazmunini o'z ichiga olgan. Shuning uchun Alloh gunohimni mag'firat qilgin deganda Allohim gunohimni kechirib iltifot ko'rsatgin degan ma'no tushuniladi. Astag'firulloh. Astag'firulloh. أستغفر الله تعالى من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. كلمنا ينبر بالقى ترمس. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تعالى من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. كلمةنين معناسة قيدة جيشة. الله دان مغفرات قلشن سليمان. الله دان من مغفرات قلشن سليمان. الله تعالى دان من قصدن بولسن يا ينلش بولسن يشرن يا أشكارة بولسن qilgan barcha gunohlarimni mag'firat qilishini so'rayman. O'zim bilgan va bilmagan gunohlardan unga tavba qilaman. Albatta sen g'ayblarni da bilguvchi zotdirsan. Kalimaning avvalida 3 marta istig'for aytish bor. Ya'ni Allohdan mag'firat qilishini so'rayman, Allohdan mag'firat qilishini so'rayman. Undan so'ng gunohlarning turi sanaladi. Qasddan qilgan bo'lay, bilmasdan qilgan bo'lay, noqasddan, yashirin bo'lsin, oshkora bo'lsin, barcha gunohlar uchun Allohdan mag'firat so'rayman va Allohga tavba qilaman. Tavba so'zi qaytish degani. Bir yo'ldan orqaga qaytsa, ana o'sha tavba deyiladi. Gunoh qilishdan orqaga qaytish tavba bo'ladi. Ya'ni Allohning o'ziga gunohlardan qaytib Allohga, demak, yo'naldim. Gunohlardan qaytdim deb Allohni oldida ahd bermoqdaman degan ma'no tavba bo'ladi. Tavba Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida aytiladi. Gunohni yuvuvchi eng katta omil hisoblanadi. Aytadilarki, Rasul akram alayhisolatu vasallam at-taibu man la zanba lahu. Tavba qilgan odam gunoh qilmagandek bo'ladi. Ya'ni tavba haqiqiy bo'lsa, gunohga qaytilmasdan salohiyatga yurishda bardavom bo'lsa, sobit qadam bo'lsa mu'min banda. Ana o'sha odam xuddi gunoh qilmaganday holatga keladi,
günahları inşallah keçirilədi. Əlbəttə, uyağı Allahın iradəsiyə havalə. Keyingi kəlimə, kəlimətü təmcid. Təmcid, yəni Allahını uluğləş kəliməsi xüsablənədi. Kəlimə quyda geçə okulədi. Subhanallah Velhamdülillah ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن كلمنا قيت رمز سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن Allah'ını ayb-ı nuqsanlardan pak deb yad etemen. Hamd Allah'a xas. Allah'dan özge ilah yok. Allah uluqdur. Ali ve büyük Allah'dan özgede ne kuvvet bar ve ne kudret bar. Allah nimeni hahlese öşe boledi. Nimeni hahlamese u bulmeydi. Üşbu kelimede cüde ulu manalar cemlengen. Hususen Allah'ını pakla bir yad etiş, uzatke hamd etiş ve tekbir etiş cemlengen. Ve Havqala deyilədi, yəni, la havla və la quvvəti illə billəhil aliyyil azim zikri caylangən. Bu zikir cüda ham uluq zikirlərdən xisablanədi. Və kişi qaçan bir müşküllik çüsə və hər daim, mənə şu, Allahdan özgədə nə quvvət və nə küç və nə qudrət var. La havla və la quvvəti illə billəhil aliyyil azim. Mənə şu duanı oxu bürsə, müşküllərə asan bolədi və inşaAllah, Allah subhanahu və ta'ala onun mədədkarı bolədi. Kəlimənin söngüdəgi ibarə, cümlə bu həm etiqad məsələsi, yəni Allah nəməni xahləsə öşə bolədi. Allah xahləməgən iş heç qaçan bulməkdir. Keyingi kəlimələr iman kəlimələri deyib ətələdi əlahidə, çünki bu sözlər imanın məğzı xisablanədi. Şunun üçün bu kəlimə əl-imanul mücməl deyib namləyibdi, yəni qısqaça iman. Qısqaça, löndə qılıb əytilgən iman. Bu iman qüyda geçə. Əməntu billəhi kəmə huvə bi əsmaihi və sifatihi və qabiltu cəmi'ə əhkəmihi. İman kəlimesini qaytaramız. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. Manası quyda geçə. Allahga öz ismi sifətlərindəkidək iman keltirdim və onun barcha hükümlərini qəbul etdim. Allahın varlığına iman keltiriş bir iş bolsa, Allahga özünü qanday sifatlagan bo'lsa, kalomida payg'ambarining tilida o'zini qanday tavsiflagan bo'lsa, ana o'shanday deb e'tiqod qilib, mana shu asosda iymon keltirish bu haqiqiy iymon bo'ladi. Yaratuvchi borligi, uning yagona ekani ko'pchilik e'tiqodlarda bor, lekin u zot hamma narsaga qodirligi, barkamol sifatlarga ega ekani, jamoli va jaloli sifatlarga, go'zal, barcha go'zal sifatlar
barcha oliy sifatlarga ega ekani, barcha nuqsonlardan pok ekani, Alloh hamma narsaga qodir ekani, barcha demak ulug'lik sifatlari u zotga xos ekani, barcha noqislik sifatlardan, nuqsonli sifatlardan u zot pok ekani. Mana shu hammasini jamlab Alloh qanday sifatlangan bo'lsa, ana o'shanday iymon keltirdim deyish, mana shu mufassal iymon. Ya'ni mujmal iymon, ya'ni qisqacha iymon hisoblanadi va mana shunday iymon keltirsagina kishi haqiqiy mu'min bo'ladi. Haqiqiy musulmon bo'ladi. Keyingi so'nggi kalima bu mufassal iymon. Al-imanul mufassal, ya'ni mufassal iymon hisoblanadi. Bu iymonda iymon keltirish lozim bo'lgan, ishonish lozim bo'lgan g'ayb va hozir ma'nolar o'z ichiga jamlangan. Mana shu ma'noda u bu iymon mufassal iymon deb atalgan. Iymon kalimasi quyidagicha o'qiladi. Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. كلمنا يعني بربار قيت رمز. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. Kalimaning ma'nosi quyidagicha: Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, rasullariga, oxirat kuniga hamda qadarning yaxshisi ham, yomoni ham Allohdan ekaniga iymon keltirdim. Demak, bu kalimada avvalo Allohga iymon keltirish, farishtalarga, Allohning kitoblariga iymon keltirish, Allohning rasullariga iymon keltirish, oxirat kuniga iymon keltirish va yaxshi yu yomon qadar Allohdan ekaniga iymon keltirish jamlangan. Bu kalima aynan Rasul akram alayhisalatu vasallamning hadislaridan olingan. U zot alayhisalatu vasallamning huzurlariga farishta, vahiy farishtasi Jabroil alayhisalom inson suratida kelib, iymon, islom, ehson haqida savol beradi. Ya'ni din haqida so'raydi. Shunda u zot alayhissalotu vassalom iymon haqida berilgan savolga mana shu kalima bilan javob beradilar. Iymon nima degan savolga Allohga, farishtalariga, kitoblariga, rasullariga, oxirat kuniga va yaxshi yu yomon qadar Allohdan, yomon qadar Allohdan ekaniga iymon keltirishing mana shu iymondir deganlar. Ya'ni ishonishing, mana shunga chin dildan ishonishing iymondir deb aytganlar. Ushbu iymon kalimasi iymonning rukunlarini o'zida jamlagan deyiladi. Ya'ni iymon mana shu 6 burchakdan iborat. Bulardan biri bo'lmasa, biri topilmasa, ya'ni masalan bir kishi Allohga iymon keltirgan, lekin farishtaga ishonmaydi. Yoki hammasiga ishonadi, lekin oxiratga ishonmayapti. Yoki oxiratga ham ishonadi, lekin qazoi qadar Allohdan ekaniga ishonmayapti. Bu odamning iymoni iymon hisoblanmaydi. Chunki bir burchagi yo'q iymon, bu iymon bo'lmaydi. Iymon mana shularni hammasini o'zida jamlagandagina to'laqonli iymon bo'ladi. Ana shunda kishi haqiqiy mu'min musulmonlar safiga qo'shiladi. Yaxshi yu yomon qadar Allohdan ekaniga iymon keltirish deganda biz shuni tushunishimiz kerak. Barcha yaxshilik yu yomonlik Allohning qadarida yozib qo'yilgan, bitib qo'yilgan. Lekin bu qadar, bu bitik insonni hech bir narsaga majbur qilmaydi. Biz qadarda nima yozilganini bilmaymiz. Shu bois buyurilgan ishni qilib ketaveramiz. Ana o'sha bilan biz qadarni ijro qilamiz. Lekin bizning nima qilishimizni Alloh oldindan bilgan va bilib yozib qo'ygan. Lekin Allohning bu bilishi, bu bilimi va bitishi bizning hech bir ishga qo'l urishimizga yo biror ishdan qaytishimizga hech bir tasarrufimizga
bizni majburlamaydi, balki bu Allohning azali ilmida, Allohning zotida mavjud bo'lgan ilm xolos, Alloh o'zi bilgan ilm xolos, lekin bu bilimning bandaning tasarrufiga, uning hayotiga majburlov ma'nosida ta'siri yo'q. Mana shuni bilishimiz lozim. Ba'zi odamlar endi qilinishni qilib qo'yib, qazoga qadarga to'ngaydi, u noto'g'ri. Inson o'z xohishi bilan qilingan ishlarda u javobgar bo'ladi. Lekin insonning erkak ayol bo'lishi, qachon tug'ilib, qachon o'lishi, uning bo'y-basti, chiroy-chimmati, xullas uning ixtiyorida bo'lmagan jihatlari bu Allohning qat'iy qadari bilan bo'lgan va mana shunga rozi bo'lish bu mu'minlik burchi hisoblanadi. Bunda inson mas'ul bo'lmaydi. Lekin o'z tasarrufida, o'z ixtiyoridagi ishlarda esa u garchi bu ishlari qadarda yozilgan bo'lsa ham bundan u mas'ul bo'ladi. Mas'uliyati ham ana o'sha qadardan hisoblanadi. Iymon kalimalari haqida so'zlamoqchi bo'lgan gaplarimiz mana shulardan iborat edi. Endi bu kalimalarni yaxshilab yodlab, ma'nolari bilan tushunib, o'zimizga singdirib olishimiz lozim. Alloh nasib qilsa, kelgusi uchrashuvlarimizda Qur'oni Karim suralaridan o'qishni boshlaymiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.